Assalomu alaykum. Meni 4 dona подписчигim mana remontlarni tugatyapmiz sekin. Oxirgi etaplarga keldik. Xudo xolasa yuzimiz yorug' qilsa sekin o'rkalarniki bo'lgandan keyin topshirib yuboramiz. Bu yoqda svet yo'q ekan, ko'rsata olmayman. Xo'p. Bu yoqda mana vanna. Dushlar o'rnatib qo'ydik. Bu yoqda mana spalniya xonasi. Qani dekorativ panellari bilan. Oxirgi etaplari o'tamda bug'ib o'ldirib qo'yilgan joylarga kelganman. Xudo xolasa topshirib olamiz. Kachka qilamiz uy egasi. Klinika tortinamiz deydi.